Yotibman, abi tiqib, soyadam yirsti ichida. To'xta, to'xta, mashinani turib oldim asan. Qanaqa mers, jotishqa kvartiram yo'q bor-ku. Baxtsizlik timsoli. Agar senga qilgan xarajatimda, agar birata sirop boqqanim, sendan ko'p sut beraydi bor-ku. Toshkentdagi oka degan obro'ni akaga tushirding. Xo'p, endi nima qilamiz? Nima qilamiz emas, nima qilaman deydi. Men sumkang, soat 6 da avtobus bor, qurib yedi qishlanma. Men 27 yildan beri o'zim kunim, o'zim ko'rganman, bundan keyin ham ko'raman. Bo'lmasa senga bergan 120 ming pulimni qaytar. Oldimga janashma, lazam o'ltirib-o'ltirib qo'yaman hozir. Sen qayerdan topaman men senga hozir ikkita ustani ko'chada ishlarim bilan yuraman. U kim? Nimalar? Qo'y. Aka, men biz ustamiz. Qanaqa ustasanlar? A Dubaydagi Eiffel minorasi bor-ku? Shu yuki qurganmiz. Gapga ustaganlar-ku. Nima ish keladi qo'lingda? Lubo ish keladi. 200 beraman ikkalanga. Faqat so'mda beras. Ketdi. Ketdik. Xo'sh, ukalarim, mash zamin qurilish. Ishchi mashitdan boshlaysizlar. Bo'lar, turmalaring, mashina 9700 ga olib chiqaring. Davay. Buni bizlar olib chiqamizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sizlar faqat oylik olasizlar. Men olib chiqaman buni. Preveren, tez olib chiq. Yuta. Eri, tarma. Ha, job ne yaptın? Toshkentga kelgandan beri meni aytib yursan da sen. Hey, zamin qurish shuni balkon narsadan qurish shartmi-kan? Bitta yaxshi, bitta yomon xabarim bor. Uni moyg'im chiqarma, yaxshisini ayt birinchi. Yaxshisi, biz 9-chi etajga chiqdik. Yomoni boshqa podizga chiqib qo'yibmiz. Bu bitibdi, jura.